Assalomu alaykum, hurmatli rishtonliklar, hurmatli Rishton Abzor jamoasini kuzatadigan rishtonli obunachilar. Hurmatli rishtonliklar, biz xabarlarning bor YouTube kanali ochdik. Rishton Abzor Instagram kanali va YouTube kanali. Ikkovini birgalikda yurgizmoqchimiz. Rishtonimizda tarixiy joylarini, Rishtonimizda hozirgi tadbirkorlarini, YouTubega qanaqa videolar olmoqchi bo'lsalaring, aloqaga chiqsalaring, borib chiroyli qilib yoritib, biznesingiznimi, tadbirkorligingiznimi ham YouTubega, ham Instagramga olib beramiz. Hurmatli obunachilar, ushbu Instagram ga obuna bo'lib qo'yinglar, ham YouTubega obuna bo'lib qo'yinglar. YouTube'da ham поддержка qilinglar, Instagramda ham поддержка qilinglar. Xudo xohlasa, rishtonliklar, sizlarning ishonchlaringni nima desa bo'ladi, qozonamiz degan maqsadda bir harakatlar qilyapmiz. Sizlar bir поддержка qilib, like, komment bosib, o'zingizni yaqinlaringizga tashlab qo'yinglar. Rishtonimizda ham xuddi shunaqa ijodkor bolalar chiqyapti deb bitta поддержка qilib yuborasizlar. Ushbu ссылка dan o'tib YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, Rishton Abzor Instagram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarga kunlik yangiliklar, Rishtonimizdagi atmosferani birin-ketin yetkazib borish xizmati Rishton Abzorda. Like, komment bosib, yaqinlarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin.